21-oktyabr O'zbek tiliga davlat tili maqomi berilgan kun. Til har bir millatning g'ururi, mustaqillik belgisi, kelajagi. Tilsiz hech bir millat to'laqonli xalq bo'la olmaydi. Usiz vatanning erki yo'q. O'zbek tili millatimizning faxri, dunyo tan olishiga hissa qo'shgan ijtimoiy aloqa vositasidir. Har bir millatning eng muqaddas boyligi bu uning ona tilidir. Til xalqning tarixi, madaniyati, urf-odati, tafakkuri va ruhiyatining ifodasidir. Inson dunyoga kelganidan boshlab eng avvalo til orqali fikrlaydi, o'z tuyg'ularini ifodalaydi, o'zligini anglaydi. Shuning uchun ham har bir millat uchun o'z ona tilini asrab-avaylash, rivojlantirish, kelajak avlodga sof holda yetkazish eng muhim vazifalardan biridir. O'zbekiston Respublikasida til bayrami har yili 21-oktyabr kuni keng nishonlanadi. Chunki aynan shu kuni 1989-yil 21-oktyabrda o'zbek tiliga davlat tili maqomi berish to'g'risidagi qonun qabul qilingan edi. Bu tarixiy voqea millatimiz hayotida juda katta o'zgarish bo'ldi. Mustaqillik yillarida esa o'zbek tili davlat va jamiyat hayotining barcha jabhalarida tobora keng qo'llanila boshladi. Til millatning yuragi, ruhiy boyligi, mustaqillik ramzidir. O'zbek tili bizning g'ururimiz, or-nomusimiz va kelajagimizdir. Uni qadrlash, ardoqlash va rivojlantirish har birimizning insoniy burchimizdir.